Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Priyanka Chopra turmushga chiqmoqda. Bollivud yulduzi 2 oylik munosabatlardan so'ng sevgilisi Nik Jons bilan turmush qurmoqda. 36 yoshli hind aktrisasi va model Priyanka Chopra sevgilisi bilan munosabatlarini rasmiylashtirishga qaror qilgan ko'rinadi. Mashhur aktrisaning bo'lajak turmush o'rtog'i xonanda Nik Jons bo'lib, u aktrisadan 10 yosh kichik. Lekin ularni yaqindan taniganlar yoshdagi farqqa qaramay juftlik juda baxtli ekanini ta'kidlamoqdalar. Ma'lumotlarga qaraganda, Nik Priyankaning tug'ilgan kunida Tiffany Co. brendiga tegishli uzuk tuhfa qilib, unga turmushga chiqishini so'ragan. Priyanka Chopra shahzoda Garrining rafiqasi Meghan Marklening yaqin dugonasi bo'lib, u bo'lajak turmush o'rtog'i bilan qirollik oilasi vakillarini tanishtirgani haqida ham ma'lumotlar bor. Nima ham derdik, baxt tilashdan o'zga choramiz yo'q. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.